سلام و صبح بخیر به شما خواستم امروز شما را به تماشای یکی از جاذبه های تاشکند دعوت بکنم میدان امیر تیمور که در وسط میدان هیکل امیر تیمور که از جنس برونز ساخته شده سوار بر اسب اصیل در سکوی بلند دیده شود avvalambor assalomu alaykum bizni ko'rib turgan aziz teletomoshabinlar O'zbekistonning poytaxti bo'lmish toshkentga xush kelibsizlar men o'zi namanganlikman toshkentga maroqli bir dam olgani kelib amir temur bobomizni haykallarini bir ko'rgani keldim amir temur bobomiz buyuk sarkarda bo'lishgan o'zlarining davrida Temuriy davlatiga asos solgan amir temur bobomiz o'zbek va turklarni faxri bo'lgan shuningdek meni ham hurmatim cheksiz biz Amur temur bobomiz xiyobonida turibmiz Amur temur bobomiz bilan butun o'zbekiston faxrlanadi Amur temur buyuk sarkarda bo'lganlar biz ham har zamonda kelib ularni ziyorat qilib aylanib rasmlarga tushib hurmat qilib bularni anaqasiga buyuk zotligi uchun bular bilan faxrlanamiz butun o'zbekiston shu e, bular timsoli hammani oldida ulug' timsol faxrlanadi butun o'zbekiston assalomu alaykum mening ismim ilyos toshkentda yashayman bu yer esa amir temur xiyoboni bu esa amir temur haykali bu yerga uyimiz ham yaqin o'rtoqlarimiz yoki oilaviy kelib turamiz rasmga tushamiz va qarab faxrlanamiz bu amir temur ular juda ham katta sarkarda va ular juda ham katta ishlar qurganlar katta davlatlar bog'lar uylar joylar qurganlar biz ular bilan faxrlanamiz